بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز يرتاشلار، حرمتلي مؤمن مسلمانلار، أبا سنجلارمز، عزيز وطنداشلارمز، mana Allohga shukur, Ramazon oyini ham tinchlik bilan o'tkazib oldik. Alloh nasib qilsa ertaga oxirgi kuni, yakshanba kuni esa hayit kunimiz. O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvosiga muvofiq 24 may kuni, yakshanba kuni Ramazon hayit kuni deb e'lon qilindi. Matbuotlarda buni e'lonini berdi, o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Eng avvalo siz azizlarni mana shu Ramazon oylarida qilgan ibodatlaringizni Alloh o'zi qabul qilsin, tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin, qilgan ehsonlaringiz, sadoqatlaringiz Alloh sizga qiyomatda boshingizga soyabon qilsin deb Allohdan so'rab qolaman va hammalaringizni va sizlar orqali oila a'zolaringizni, butun yurtdoshlarimizni va butun dunyodagi barcha mu'min musulmonlarni O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar hay'ati nomidan Toshkent shahar vakilligi va barcha imom xatib ustozlar nomidan muborak Ramazon hayiti bilan chin qalbimdan tabriklab qolaman. Alloh xonadoningizga fayz barakat ato qilsin. Muhtaram azizlar, Ramazon oyini qandoq o'tkazishlik to'g'risida Ramazon avvalida fatvo berilgan edi. Alhamdulillah, yurtdoshlarimizga ming rahmat, mana shu fatvoga amal qildilar. Ya'ni taroveh namozlarini masjidda o'qimasdan uylarda o'qilindi. Xatmi Qur'onlarni onlayn tarzda berilgan ijtimoiy tarmoqdagi qiroatlarni eshitdilar va eng oxirida xatmi Qur'ondagi duolarini ham muhtaram muftiy hazratlari ishtirokida ado qildik. Bu fatvolarga amal qilgan siz azizlarni, barcha mu'min musulmonlarni Alloh taolo bu qilgan ibodatingizni qabul qilsin. Chunki muftiyning fatvosiga itoat qilishlik, ulamolar kengashini ijmo qilib chiqargan fatvosiga amal qilishlik har bir musulmonni gardanidagi vojibi bo'ladi azizlar. Bu majbur. Mana shuni ado qilar ekanmiz, hammamiz bunga albatta ajr oldik. Xuddi shuningdek, hayit kunini o'tkazishlikka ham alohida bayonot, fatvolar qabul qilindi. Hayit kuni ham hali kasallik tarqab ketmagan, karantin bekor qilinmagan kunlarga to'g'ri kelib qoldi. Endi albatta buni hech kimimiz xohlamaganmiz. Hammamiz ham Allohning baytlarida mazza qilib hayit namozini o'qishni orzu qilamiz. Ayniqsa biz ahli ilmlar, azizlar, hayit kuni mavizalar qilib, siz azizlar bilan duolar qilishlik biz uchun qalbimizga eng xursandchilik olib keladigan amallarimizdan biri. Lekin afsus, bu yil endi hayit namozlarini ham masjidda o'qiy olmaydigan bo'ldik. Chunki karantin choralari shuni talab qilyapti. Bu nafaqatgina bizda savollar berilyapti. Hozir juda ko'p odamlardan mana to'xtamasdan bizga vakillik saytlarimizga, shaxsiy telefonlarimizga, ijtimoiy tarmoq orqali ham savollar kelyapti. Nima uchun ayni hayit namozini o'qimaymiz? Bu faqat O'zbekistondami degan. Mana o'zingizlar ziyrak insonsizlar, internet orqali ko'rishingiz mumkin. Hozirgi kunda hayit namozlarini jamoat bilan o'qimasdan turishlikka nafaqatgina O'zbekiston, juda ham ko'p deyarli davlatlar, musulmon davlatlar hammalari ulamolari shunga fatvo berdi. Jumladan Saudiya Arabistoni, Turkiya, Misr Arab Respublikasi, Birlashgan Arab Amirligi, Jazoir, Marokash, Rossiya Federatsiyasi va yana bir qancha boshqa davlatlarning hamma ulamolari hayit kuni hayit namozini jamoat bilan o'qilmaslikka fatvo berdilar. Albatta O'zbekiston musulmonlari idorasi ham o'rganib chiqib, holatdan kelib chiqib, mana shunga qaror qabul qilib, fatvolarni siz aziz yurtdoshlarimizga yetkazildi. Endi bir xilgilar savol beryapti. Ba'zi savollar albatta to'g'ri bo'ladi, lekin ba'zilar kinoyalik savollar bo'ladi. Mana bizga kelgan savollarning birida yozibdilarki, muzeylar ochishga ruxsat berildi, dam olish sayilgoh, parklar ochishlikka ruxsat berildi. Nega endi masjidga ruxsat yo'q degan savolni beryapti. Buni aql bilan, ziyraklik bilan to'g'ri tushunishga harakat qilish kerak. Birinchidan, har qanday muzey bo'lsin yoki parklar, dam olish sayilgohlar bo'lsin, bu yerda ijtimoiy masofani saqlash imkoniyati bor. Va hamma to'p bo'lib kirmaydi, balki har xil joyda uzoqroqda yuradi, bir-biriga yaqinlashmaydi va buni sharoitini qilishlik imkoniyati bor.
Lekin masjidda namozda buni ilojisi yo'q. Hammamiz bilamizki, namozda saflar iloji boricha bir-biriga tegib turishlik kerak. Ayniqsa hayit namoziga 100 minglab odamlar namozga chiqadi. Bu yerda umuman ijtimoiy masofani saqlashlikda ham imkoniyat yo'q. Boring, ana bir oz masofani saqlagan taqdirda shuncha odamni joylashishlik imkoniyati yo'q. Boring, joylagan imkoniyatida namozdan keyin hech kim bir-biri bilan ko'rishmasdan ketishlikda imkoniyati yo'q, ya'ni aralashish bo'ladi. Bu esa o'sha bitta odam o'sha joyda Alloh saqlasin kasallik bo'lsa, hammaga tarqalish xavfi kuchayadi. Islom dini esa hech qachon odamlarga zarar beradigan fatvo qabul qilmaydi. Va Alloh taolo bizga toqatimizdan ortiq biror narsani bajarishlikni mukallif qilmaydi. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Mana bu oyatga muvofiq Alloh hech kimga toqatidan ortiq narsani yuklamaydi. Mana shundan kelib chiqib, namozda ijtimoiy masofani saqlash imkoniyati yo'q bo'lganligi uchun, kasallik tarqab ketish xavfi bo'lganligi uchun, insonlarga zarar bo'lish sababi bo'lishganligi uchun ham bu namozni to'xtatib turilibdi. Lekin bundan hech xafa bo'lmasligimiz kerak, chunki birinchidan bu gunoh bo'lmaydi. Sharoit Alloh taolo o'zi ko'rib turibdi va fatvo bo'lgandan keyin biz bunga faqat itoat qilamiz. Kayfiyatimizni tushirmasdan bayramni uyda o'tkazishga harakat qilamiz. To'g'ri, bayramimiz boshqacharoq o'tar edi. Kasallarni borib ko'rar edik, kattalarni ziyorat qilardik. Yoki bo'lmasa bir xilga viloyatlarda, bir xilga hududlarda qabristonga ham borilar edi. Ba'zida esa ta'ziyaxonlik bo'lib o'lim bo'lgan xonadonlarga kirilgan joylar ham bo'lardi. Mana bu narsalarni ham aslida qilmasligimiz kerak azizlar, chunki birinchidan bu yil endi karantin, yoshi ulug'larning oldiga har xil narsalar kirib qolishligi, biror bir narsadan kasallik kirib qolish xavfi bo'lganligi uchun keling ularni ijtimoiy tarmoq orqali yoki telefon orqali bu safarcha tabriklab turaylik. Inshaalloh hali ko'p bayramlar oldimizda, hammalarni ko'ylini olishlikni Alloh bizga imkoniyatini beradi. Undan tashqari ayollarimizdan iltimos qilardik, hayit kunlarida o'sha ba'zi bir tadbirlarni o'tkazmaslik, kelin salom yoki kelin ko'rish kabi ishlarni ham bu kunlarda qilmay turishligi lozim bo'ladi. Va hammamiz oila davrasida bayramni o'tkazishligimiz kerak. Qabristonlarga borishlik ham durust emas. Buni o'rniga uyda o'tganlarning haqqiga duo qilishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bayramni uyda, oila davrasida chiroyli ko'tarinki kayfiyatda o'tkazishligimiz kerak. Albatta, eng katta bizni o'ylantirayotgan masalalardan bittasi azizlar, bu hayit namozini o'rniga nima qilamiz degan savolni ko'pchilik beryapti. Ijtimoiy tarmoqlarda, ba'zi davlatlarda hayit namozini har kim uyida o'qishlikka fatvo beribdi degan savollar ham kelyapti. Ehtimol qaysidir bir joyda shunday qilgandir. Lekin bizning Hanafiy mazhabi kitoblarimizda, bizning mazhabimizning ko'rsatmalarida juma namozini va hayit namozini o'qishlik uchun talab qilinadigan shartlar bor. Uni eng birinchisi izni'om bo'lishligi va muftiy ruxsat bergan odam namozni ado qilib berishligi kerak. Izni'om degani masjidda o'sha hayit namoz o'qishlikka hammaga ijozat bo'lishligi. Hozir mana shu ijozat olib qo'yildi. Demak, masjidda bo'lgan taqdirda ham kirib eshigini berkitib, mana Raddul Muxtor kitobimiz bor, mashhur kitob. Raddul Muxtorda aytadiki, agar dedi odamlar hayit yoki juma namoziga izni'omsiz ruxsat bermasdan kirib, eshigini berkitib, bildirmasdan namoz o'qigan taqdirda ham ularda namozi qabul bo'lmaydi, durust emas. Bu kitobni gapi, mani gapim emas aslida, Raddul Muxtor kitobda, mashhur kitobimiz. Demak, mana shu fatvoga muvofiq biz o'zimizcha izni'omsiz namoz o'qishlikka haqqimiz yo'q ekan. Bu shariatni ko'rsatmas ekan. Lekin mu'tabar kitoblarimizdan Majmaul Anhur degan kitobda bir ajib gap keldi, mana buni sizlarga bugungi kunda bilgandek bir necha asr muqaddam yozilgan bu kitob xuddi hozirgiga kerakdek bo'lgan ekan. Ulamolarimizdan Alloh rozi bo'lsin, men hayron qoldim, mana sizlarga yetkazyapman. O'sha kitobda yozyaptiki, Majmaul Anhur degan kitobda ma'lum bo'lsinki, hayit namozi zuho namozini o'rniga qo'yilgan. Qachonki hayit namozi biror uzr sababli o'qilmay qolsa, 2 yoki 4 rakat nafil o'qish mustahab bo'ladi.
4 rakat o'qigan afzal debdi. Mana kitobda aytibdi. Qarang, qachondir hayit o'qilmay qolishligi mumkin bo'ladi degan narsa ham kitoblarda e'tiborga olingan ekan. Shunga ko'ra agar namozimizni, hayit namozimizni o'qiy olmay qolsak, mana uzr sababli uyimizda 2 yoki 4 rakatlik duho namozini, ya'ni choshgoh namozini o'qib qo'yishimiz lozim bo'ladi. Choshgoh namozi qanday o'qiladi? Choshgoh namozining vaqti o'sha hayit namozini o'qiydigan vaqti bo'ladi. Ya'ni quyosh chiqqandan keyin 20 daqiqa o'tib. Eskilarimiz quyosh ikki nayza ko'tarilganda deb qo'yardi otaxonlarimiz. Xuddi shunaqa holatda, demak, quyoshdan keyin 20 daqiqa o'tkazdirib o'qiladi bu namoz. Nafl namoz hisoblanadi. O'sha xohlagan, masalan, duho desiz ham mayli yoki choshgoh namozini o'qishni niyat qildim Alloh uchun deysiz, 4 rakat o'qishlik afzal ekan. Xuddi 4 rakatlik sunnat yoki 4 rakatlik nafl namozini qanday o'qsak, mana shunday o'qiymiz. Zam surasi bilan 4 rakatga ham xuddi bir xil o'qiladi va oxirda salom berib duo qilinadi. Inshaalloh bu juda katta savol va ajr bo'ladi. Chunki mana Muaz ibn Anas al-Juhani radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim bomdod namozini o'qib bo'lganidan keyin namoz o'qigan joyida to suho namozini o'qiguncha o'tirib, keyin turib duho namozini o'qirgan, uning xatolari agar dengiz ko'pigidan ko'p bo'lsa ham mag'firat qilinadi debdi. Mana Imom Abu Davud va Imom Termiziy rivoyat qilgan. Demak, bomdod namozini o'qigandan keyin o'sha quyosh chiqquncha kutib o'tirib, keyin o'sha joyda turib duho namozini o'qisak, dengizni ko'pigicha gunohi bo'lsa ham yuvilib ketadi, deyapti Imom Abu Davud va Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ham rivoyat qilgan hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim zuho namozini bardavom o'qisa, uning gunohlari dengiz ko'pigicha bo'lsa ham mag'firat qilinadi, debdi. Buni ham Termiziy rivoyat qildilar. Abu Zar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, sizlarni har bir a'zoyingizga sadaqa vojibdir. Har bir tasbihingiz sadaqa, har bir hamd aytishingiz sadaqa, har bir tahlilingiz, ya'ni la ilaha illalloh deyishingiz sadaqa, har bir takbiringiz sadaqa, yaxshilikka buyurishingiz sadaqa, yomonlikdan qaytarishingiz sadaqa. Endi bularning hammasi uchun 2 rakat zuho namozini o'qishingiz kifoyadir, debdilar. Mana Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu sadaqa bo'lsin, boshqa hammasini o'sha 2 rakatlik zuho namoziga payg'ambarimiz rasulining tenglashtiryaptilar. Demak, o'sha kuni biz 4 rakat zuho namozini o'qiydigan bo'lsak, hayit namozini o'qiy olmasdan afsuslanib turgan azizlarimizning qalblari taskin bo'ladi va bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislariga muvofiq gunohlarimizga kafforat bo'ladi, azizlar. Shunday ekan, hech ham tushkunlikka tushmang. Bomdodni o'qib, zuhoni o'qib, uyingizda dasturxon solib, oila davrasida bayram qiling. Azizlar, ozginagina sabr qilaylik. Ozgina qoldi. Azizlar, bu O'zbekiston musulmonlar idorasi ulamolar hay'ati nega bu gaplarni aytayapti? Maqsad nima o'zi? Kimnidir ibodatdan, kimdir namozdan to'xtatish, masjiddan to'xtatish emas. Maqsad bitta. Siz aziz insonlar va bizlarni, hayotimizni muhofaza qilish. Islom dinining oliy maqsadi, azizlar. Ozgina sabr qilib tursak, duolar qilib tursak, inshaalloh bu kasallik bartaraf bo'lib ketadi. Hali masjidlarimizda to'lib-to'lib namozlar o'qiymiz. Hali hayitlarni katta qilib o'tkazamiz. Inshaalloh hayotimiz hali oldinda. Allohdan so'raylik, qurbon hayitida biz shu gaplarni minbarda turib eslab, birgalashib jamoat namozlarida duo qilishligimizni Alloh nasib qilsin. Yana bir karra siz azizlarni hayit bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Alloh xonadoningizga fayz, barakot bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.